Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hamqishloqlar. Mana penoblok biznesidan gazoblok biznesini ham qilyapmiz. G'ishtlarni ishlab chiqaryapmiz. G'ishtlarimiz xudoga shukur 550 markada sifati oliy navda chiqyapti. Mana ko'rishlaring mumkin. To'g'ri, biz blokni yangisidan qilsak endi u puli qimmatroq. O'shaning uchun birak sinib qolgan shunaqa blogimizdan foydalanyapmiz. Mana shurp qotirilgan, mana ko'rib olishing mumkin mana. Shurp qotirilgan mana. Shurp qotirilgan. Shurpni ko'taryapti. Mana shu blok 75 blok. Где-то bir necha kilo chiqadi aka? Bir 15 kilo chiqadi. 15 kilolik. 15 kilogramm ko'taryapti. Shu holatda shu 15 kilogramm ko'taryapti. Demak, значит bu g'isht uydagi masalan televizor ilmoqchi bo'lgan odamlar uchun anker qo'tirsa ham ishlaveradi. Tok montaj. Haliginaqa sharmanda qilib qo'ymaydi, nasib qilsa. Sifati ham oliy navda, narxlarni ham yengilroq qilib, chiroyli qilib chiqarib qo'yganmiz. Qashang. Shu.